ya ota ona mehmon, qizimiz, qizimiz haddiga mashinada qo'yib berishadi. To'g'rimi? Demak, qizlik maqomi bor. Unga nitta qizlik maqom nima kerak? U kelinlik maqomida keladi. Kelinlik maqomi bu hamma narsa ochuv chiroy etib tashalavermaydigan, oilani munosabatlariga munosabatlar bo'tqasi qilib u kelinni tiqilavermaydigan, u kelinni takallufi, hurmati, izzati saqlanadigan qaysidir narsalarda uni zimmasiga oilaviy ikir-chikirli ilinmaydigan o'zini oilasi, ya'ni er-xotin va bolasi bilan o'z oilasi muammolarini hal qilib, bu yoqqa kirib tiqilmaydigan obraz sifatida e'zozlanadi. E'zozlanadi, bo'ldi shu. Uni ayolligi ham, insonligi ham, shaxsiyati ham, onaligi ham alohida hurmat qilingan. Chunki kelin degan yangi maqomga qo'yiladi. Nahotki sizga yangi status kerak emas. Siz yana qiz bo'lishingiz kerakmi? Qizga status boshqacha. Qizning statusi boshqacha. Bu bizada qadrsizlash, yer yurish uchun berilgan emas. Bu bizada yangi status va shu statusda mazza qilib yashadi berilgan. Bu insonga o'zini haqqini va haddini ko'rsatadi. Ya'ni psixologik til bilan aytganda shaxsiy chegarasini ko'rsatadi va u odamni ham, qaynonani ham haqqini va haddini ko'rsatadi. Ya'ni qaynonani ham, qaynonani ham chegarasini ko'rsatadi. Nimalar mumkin bizaga, nimalar mumkin emas. Bo'ldi. Bu bilan chiroyli yashasa bo'ladi, chunki mening oilam bu boshqa mavzu, bizning oilamiz bu boshqa mavzu. Mening oilam men, turmush o'rtog'im va farzandlarim. Bizning oilamiz mana shu oilani saqlab turgan qaynona, qaynota, ota-onalarimiz. Biz ikkitasini qo'sha olmaymiz. O'shandan kelib chiqadigan bo'lsa, eng birinchi o'tga qarab olish kerak. Menimcha birinchi o'tga qarab olish kerak. Ya'ni ustamiz qo'shnog'a kelish kerak, kelayotgan eshigiga. Men qiz bo'laman emas. Agar sen qiz bo'lsang, bu uydagi qiz kim bo'ladi? Qul bo'ladimi? U bu uydagi 3-chi farzandim. Sen kelasan, to'rga tushib ketadim, kimga yoqadi? Bu deymanda qaynisingilchilik shotdan kelib chiqadi. Men o'zim 21 yoshda turmushga chiqqanman. Turmush o'rtog'im Marg'ilonliklar, men Marg'ilonga turmushga chiqqanman-da. Menga juda ham doq qarashgan. Chunki men o'zimni eng gullagan paytimda turmushga chiqdim deganim bilan men Marg'ilon uchun juda ham o'tirib qo'ygan qizdim. Sababini aytaman. Mana turmushga chiqqanimdan keyin, 1 yildan keyin eng kichkina kelin boshi 5-chi o'g'limizga kelganlar uyga. Kelin boshi kelin bo'lib kelganlarida 15 yarim yosh edilar, 16 ga to'lib to'lmaganlar, keyin shohonadan 16 ga to'lganlar. Kelin boshcha bilan biz opa singildek bo'lib yashab boshqa qildik va men o'shanda tushunganman. Nimaga menga unaqa qarashganini unga tushunmaganman. Abzorat ketib kelaxon, siz biz uchun qari, Marg'ilon uchun siz qariqsiz deb kulardilar. Lekin o'sha 21 yoshda tegibam, o'sha 16 yoshda tegib kelgan qiz bilan bir xil hayot tarzini o'tkazganmiz, ya'ni qiyinchilik baribir bo'lgan. Shuning o'ylamayman unaqa yosh ahamiyati juda ham barqaror deb, chunki men kelin boshida mana o'zaro aytib beraman bu narsalar. Kelin boshidagi, ya'ni o'sha o'sinimlar, kelin boshidagi shunaqangi bir emotsional koeffitsiyenti yuqoriligi men tan berardim, hatto 16 yosh qiz bo'lsa ham. Katta xonadon, katta eshik, odamlarga mayli deb keta olish qobiliyati, emotsional ochiqlik, rostgo'ylik, shunaqa narsalaridagi erkinligidan, stressga chidamliligidan, kesatiqqa chidamliligidan, yon bera olish qobiliyatini mavjudligidan mallol qolardim. O'sha qizdagi qobiliyatlar menda mana endi hozir sal bor. To'g'risini aytsam, men hali qizimni turmushga berish yoshi haqida o'ylab ham ko'rmaganman. Bitta gapni ochiq aytib ketishim kerak shu yerda. Farzandlarni soni bu yetuk onasan degani emas ekan. Ya'ni 5ta bolaligimiz bizga bu ko'rsatkich bergani yo'q. Biz turmush o'rtog'iman, men ham hali ham o'zimizni isloh qilishga o'ramiz. Planlarimizga bolalarimizni uzatish, uylantirish, kimdir qilish haqida hech narsa qo'shmaganmiz. Bizning dardimiz hozirgi kunda bolamizni sog'lom, to'g'ri ovqat yeydigan, axloqqa rioya qiladigan, shijoati jiddiy so'lib qolmaydigan bola qilib hozir tarbiyalashda, uni kelajagi kimga uzatamiz, qatlaga o'qishga jo'natamiz, nechta farzandli bo'ladigan narsalar o'ylab ko'rishim men to'g'risi absurd deb o'ylayman hozirgi paytda, chunki bugunimiz bilan yashaydigan darajadagi jarayondamiz. O'shaning uchun men buni o'ylab ko'rmagan. Kambag'allik degan so'zi men umuman lug'atimizdan chiqib ketishi mumkin deb hisoblayman. Bilasizmi nimaga? Bizda kambag'allik yo'q. Shunchaki dangasalik bor. Qachonki biz hamma narsani muammoni ko'rishga o'rgatib qo'yganimizda ongimizni u yechim topish uchun harakat qilmaydi. Dangasa pozitsiyasida faqatgina muammolarni sanaydi. Mana shu bilan biz
har doim diqqat markazimiz muammoda bo'lib qoladi va biz muammo topishimiz bilan faxrlanamiz. Puli ko'plar esa har doim hayotlaridagi vaziyatni yecha olganliklari bilan xursand bo'lishadi, sevinishadi. Unga ketgan xarajatlar, vaziyatlar ularni ko'p ham qiziqtirmasligini kuzatsak bo'ladi. Bilasiz nimaga? Chunki ular ongidayoq dangasa emas. Ular ko'proq kelgan vaziyatni yechimini qidirishga diqqatlarini berishadi. Diqqatimiz qayerda bo'lsa, aynan shu narsa ko'payadi. Yana bir marta ta'kidlaymiz. Diqqatimiz qayerda bo'lsa, shu narsa hayotimizda ko'payadi. Qarab ko'ringchi, diqqatingiz muammolardami yoki ularni yechimlaridami? Mana misol uchun men yoshligimda adam bilan onamning ikkalaligisini ham yaxshi ko'rardim. Hatto birinchi marta tilim "Mana adam balon" deb chiqqan videolarim ham bor yoshligimdagi. Lekin men oyim ko'proq yaxshi ko'rardim-da, bu uchun adamlarni doim urardi. Erkakligiga o'xshasang-chi, nima oyimga o'xshasang, orqasidan. Chista rashq, edipni kompleks. Sizda edip kompleks shakllangan. Edipni kompleksga ko'ra insoniyat dunyoga kelib, sevgi hissini 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan oralig'ida tuyadi. Bu qarama-qar jins vakiliga nisbatan sevgi haqida gaplashamiz. Va hamma qarama-qar jins vakili bir dona o'zini oilasidan topadi. Qiz bola uchun adasi, o'g'il bola uchun oyisi va muhabbat qo'yadi. Oyisining hidi, sochlari, kulishi, tabassumi, kiyinishi, bag'ri hammasi qanaq qilib erkak ayol o'rtasida muhabbat bo'lsa, xuddi shunaqa so'zingiz bilan keladi. U shu mahbubasiga sevimli bo'lish uchun gulchalar terib keladi, uni diqqatini o'ziga qaratadi, gapiradi, kiyinadi, yig'laydi. Birinchi chiroyli yo'llar bilan harakat qiladi mahbubasiga erishish uchun. Mahbubasiga erishishga onasini diqqati kerak bolaga. Agar unga erisha olmasa, o'zi qiz bolaga ham, o'g'il bolaga ham onaning diqqati kerak. 3 yoshdan keyingi men identifikatsiyani aytaman. U paytda ketdi. Qilolmadi, endi bo'ldi, injiqlik bilan qiladi. Injiqlik bilan ololmadi onani, ana endi kasal bo'lib qiladi. Shunaqa kasallik bo'lib beradi, lejbi ona ishidan kechib, hamma narsasidan ketib, "Ho, bolam, labbi bolam, nima yeysan, qatkoq boring, mana men" deyish kerak. Siz mana sevgan odamingiz sizga shunaq qilish uchun katta bo'lganingiz ham shu pozitsiyadan qiladi. Sovg'a salom, o'larni qilas. Agar sizga shunda sevgi uje uxlasa, turmush o'rtog'ingizdan keyingisiga o'tasiz. Keyingisi nima? Qaysarlik bosim, jinni rashklar borman, turman, kiyman, yech, o'tir bor, qo'l ketdi. U ham yemay qoladi. Uzoq bo'lsa 5 yil yeydi bu sifatingiz. Keyin qaysi pozaga ketdi, kasal bo'lasiz, davleniyingiz chiqadi, yotasiz, ha-ha-ha. Nima xohlayapsiz? Sevgilingizni sizga kerak bo'lgan diqqatini xohlayapsiz. O'zingiz xohlagan darajada. Bu narsalar o'zi birinchi o'sha bolalikda sinaladi. Inson katta bo'lib o'smasa, o'zini bilimli bilan to'yintirmasa, yana o'sha detskiy pozitsiyasini ichki ribyonikini uyg'otib, er-xotinlikni yashaydi. 50 yoshda ham xuddi shu ahvol. Davlaniyat chiqadigan er-xotinlarni ko'ring, mana shu o'yinni o'ynashayotgan bo'ladi. Xola-xola kasin. Nima ishlamayapti? Bilim yetsa, inson o'tiring, mana qarang, menga mana narsa yetmayapti, gaplashinglar. Men xafa bo'ldim, gapirmayotganingizga. Bu narsa ko'tarib kelsiz bo'ladi, yuraham kechiqing, bu narsa olib bering, desa bo'ladi. Unga til gapirish uchun bilim kerak. Bilim yo'q insonda kibr patologda bo'ladi. Bilasizmi nima deb aytishadi? Nima men yanglishim kerak? Shuncha xizmatini qildim otangni, otang qolib onasini qildim, aka-ukasini chiqardim, uylantirdim, qaradim. Endi yana men otangga yalinamanmi, nimaga ekan deyshadi. Mana shu kibrli so'z qatti ishlayotgan bo'lsa, shu insonlarda aynan shu temada bilim yetmayapti. Bilim yetmayapti. Bu bor narsa. Va men bu uchinchi kim ayblamoqchi emasman. Xo'p, ularku yashab o'tyapti. Ularga shu udobno uje. Chunki ular shu bola paytasi sevgi olishga o'rgani bo'ldi. Sizchi siz qop-qotta odamsiz. Siz o'shani tavtor qilmasdan oling o'sha bilimini. Bilimi moshna bo'lgan odam, o'sayotgan odam munosabatlarda o'sadi. Munosabatlarda tushib ketayotgan odami bilim ishlamayapti. Unda bilim yo'q sinashdi. Prosto shu. Kibir degan joyga yetib ketdik. Men webinar qilish kerak, mana qilish kerak, sotib olish kerak desa yo'q deganman. Men uni qila olmayman. Bu pozitsiya meniki emas. Men xalq qo'yilgan, bilasizmi? Men kibrim bo'lgan. Nega? Mani sotuv boshqa bo'yicha bilimim yetmaganda men o'zimni kibr qilgan. Mana men Nazarova-ya shunaqa qilamanmi? Shu pozitsiya bilan sotamanmi? Tushunasiz? A vot u kibr bilan o'tirdim, nimaga erishdim? Faqat hasad. Kecha chiqib mamnaq bo'yapti, mamma chiqib bunaq bo'yapti degan hasadga erishdim, boshqa hech narsa emas. Menda ketayotgan narsa boshqa odamda ham bor. Kasbdan emas, hamma sohada bor. Dahshat joyi qaynanalar shu ahvolda keliniga qaraydi. Kecha kelib, mamani ovqati yoqib qopti. Kecha kelib o'g'limni egallab oldi. Qattan munosabatlarda o'sa olmagan odam faqat hasad usulini tanlaydi. Ya'ni boshqa insonni qadrsizlab o'zini qadimiy qadrini ko'taradi. Men shunaqa katta qilganman bolamni. Nima yo'naq deyapti? O'zini qadrini ko'tarish uchun qadimiy qadrni o'rtaga qo'yadi, buni qadrini tushiradi.
bu manzil sohbada bir onu qadrsizlash evaziga o'zingiz qadringizni hosil qilasiz. Bundan boshqacha stil yo'q. Bilim bo'lmagan kishida bundan boshqa stil yo'q. Muxtasar. Erim doim menga baqiraveradi-da. Oldingidek menga mehrlari yo'q. Turmush qurganiga necha yil bo'ldi? 16 yil. 16 yil? Men sen bilan necha yildan beri birgaman? O'rtacha 16 yil, to'g'rimi? Chunki studentligimizdan seni taniyman. 16 yildan beri seni tanisam, ne stilinde, ne gap so'zingda, ne xarakterinda, ne boshqa narsalarda-chi? O'zgarganing yo'q. Agar o'zgargan bo'lsang ham, ko'chadagi kiyiming, biz bilan yurish turishingdagi hamma narsang o'zgargandir. Lekin men seni qachon uyinga borsam, sen har doim o'shunaqa obrazda bo'lasan. Uydagi yurishing bilan ko'chadagi yurishing hech ham o'ziga bir-biriga bayonis bermaydi. Bitta savolda, o'zi umuman savol. 15 yil, 16 yil ham umuman o'zgarmayotgan odamni sevib berishga erla majburman. Mana shu. O'zingizga qancha kerak bo'lsa, almashtirib olasiz-ku stilingizni. O'zingizga qancha kerak bo'lsa, o'zgartirib olasiz-ku gap so'zingizni. Nima uchun uyda shu narsa bo'lmasligi kerak? Uyga ko'chaga bitta, uyga ikkita qo'ying. Mana shu qoida bilan katta qilinganda edi, hammasi yaxshi bo'lardi. Uyda obrazlaringni ham to'ylab ko'r. Xarakterini ham o'ylab ko'rsang yaxshi bo'lardi. Biz bilan xandon otib kuladigan kulgularing bor. Men uyingni ko'rmaganman. Shunaqa uyilgan qoshlar bilan tonlaring tez bo'l degan buyruqligi o'tadi. To'g'ri bolalaringni qilasan. Lekin bu qizim senga gapiraman, adasi eshitdi. Keling. Kayfiyatingdan har doim ering bahramand bo'ladi. Xuddi men sen bilan mantiq bahramand bo'yotgandek kayfiyatingni ko'tarib, zo'rini, xandon kulgularingni uydan ko'r. Menimcha yaxshi ko'rib qolsa kerak. To'y o'tdi. Sizni noroziliklar bilan kutib olishdi. Har kuni xissizlik va oila a'zolarini norozilik bilan qarashlariga yillar davomida chidab yashashingizga to'g'ri kelyapti. Ota-onangiz ham hattoki bu o'zingizni tanlovingiz ekanligi va javobgarlik faqat va faqat sizda, hatto turmush o'rtog'ingizda emas, faqat sizda qolishi kerakligini singitib borishyapti. Atrofdagi qarindosh-urug'lar qachon janjal bo'lishini kutib turishadi. Sizni tanlovingiz xatolikni isbotlash uchun. Endi sizga bir savol. Siz aybdormisiz? Bizni turmushimizga 15 yil bo'ldi. O'rtacha 10 yil xuddi mana shunaqa aybdorlik hislar bilan yashashimizga to'g'ri keldi. Keyingi 5 yil esa aybdorliklardan xoli bo'lgan vaqtimiz bo'ldi va aynan hozirgacha o'sishimiz shu 5 yilga to'g'ri keladi. Bilimlar, ustozlar va tajribalar bilan biz chiqa oldikmi? Demak, siz ham chiqa olasiz. Birga o'samizmi? Bolangizni kamsitganingizda, ayblaganingizda, tanqid qilganingizda u sizni sevishdan to'xtatmaydi. O'zini sevishdan to'xtatib qolasiz.